Assalomu alaykum, mahallada duv-duv gap deb nomlangan talk show'umuzni aziz tomoshabinlar, aziz ekspertlar, hurmatli aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Bilasam bolam, mana shu bugungi mavzu meni juda ham bir g'alati o'ylantirib qo'ydi. Men tushunmadim. Shu ro'yxatga bor. Keling, yaxshisi tushundim sizni ustoz. E'tiborimizni mana shu monitorga qaratamizda va bugungi mavzu nima ekanligini bilib olamiz. Marhamat. Fazladan prank haqida eshitganmisiz? Ha, eshitganmiz. Ko'rganmiz ham. Kimdir ustida hazil ustida qilishadi, video qilishadi, lekin u hazil o'sha video blogermi, mikrobloggerlarmi, o'shani qaysidir o'zining stranitsasiga qo'yishib, like yig'ishib, keyin uni ustidan pul olishadi. Hamma narsani ham o'zini ustasi qilgan yaxshi, baribir lekin bundan ko'rib o'rganish yomon narsalarga olib keladi deb o'ylayman. Farzandlarim uchun xavfli deb hisoblayman. Internet orqali ko'rib, o'sha narsalarni qaytarishga harakat qilib ko'rishadi. Bular o'zini hayoti uchun xavfli oqibatli olib keladi deb o'ylayman. Siz bilamiz, kaskadyorsiz, aynan shu xavfli trikni bajarasiz. Kaskadyor deganda o'tda yonish, masalan, otda yiqilish, tomdan dumalash shunaqa narsalarga kiradi-da kaskador deganda. Odamlar har xil mana misol turklar bajarib, o'ziga nima deydi? Internetdan like bostirib, misol mana shunaqa narsalar uchun o'zi uchun yig'adigan narsalar-da. Kinolarda har xil turklar bajaramiz. Uni har xil vaziyatlari bor-da. O'shaning uchun biz uni obdon hammasini ko'zdan kechirib, bezapasli narsalar qilib suvga sakragin deganda suvda o'zidan o'zi sakrab yorib, suvni tegida nima bor? Tosh bormi, boshqa narsa bormi, hech kim bilmaydi buni. Birinchi hammasini ko'zdan kechirib, keyin tashlanadi misol uchun. Prankda misol uchun to'satdan kimdir kelib sizga nimadir qiladi, sizga yo'q, insonga yoqadimi bu narsa, yoqmaydimi u? Bitta bola chiqdi O'zbekistonda prank. U misol uchun video qo'ysa, 1000 ta like bo'lsa, 5000 ta dislike bo'ladi. Qaysi videoni aytasiz aynan? Aynan misol uchun ko'chada mashina turganda suv sepib ketgan bola. O'sha bola. Misol uchun hamma so'kdi. Salbiy tomonlari odamlar mashhur bo'lish uchun juda ko'p narsalar berilib ketadi. Xorazmda mashhur bo'lish uchun o'zini yoqib keyin suvga tashlagan odamni ko'rdim. Kuchli tan jarohati oldi. Maqsad mashhur bo'lishmi yoki mamlakatdagi poyezd tagiga yotib olish? Umr hal bo'lyapti-ku bu yerda axir bu bola. Ching, tamam, yo'q bo'lib ketishi mumkin bu bola. Sho'rvadek ochilib ketishi ham mumkin-ku bunaqangi poyezd tagiga tashlash. Qaysi farosat, qaysi aql bilan, qaysi ong bilan qilyapti bu bola bu narsani? Va bu ishni yoshlar qilishyapti. Juda ham ota-onasi shuni ko'rsa, o'zini o'zi nima bo'ladi bulan ahvoli? Bu nima qiliq? Mayli endi anuni o'ynab ketyapti, hazillashyapti. Mayli, qanaqadir o'rinli hazil. Bu bema'ni hazillar nimasi endi? Yoki o'zini hayoti bilan o'ynash nimasi? Umr bir marta beriladi. Poyz men tushunmayman bunaqa narsani. Tushunmayman. Chet eldan kelayotgan xabar haligi Qorasxon chet elniki desa yotib olib yalaydi dedik. Shuning singari chet eldan kelayotgan har qanday videolarini ko'rib, xuddi o'shani ham bizda ham qaysidir ma'noda bir taqlid qilib, shunaqangi videolarni qilishyapti do'stlar. Biz hozir shu mavzuni ko'tarmasak yoki bu to'g'risida gaplashmasak o'rtoqlar, albatta bizning yoshlarimiz ham, bizning farzandlarimiz ham bu narsani qaytaradi. Mana uje allaqachon ko'ryapmiz qaytarayotganligini, qilayotgan ishlarini. Ko'p juda ham fojiaviy tomon bo'layotgan voqealar ham bor. Fojia bilan tugayapti. Aynan bu borada ota-onalar farzandlar bilan shug'ullanish kerak degan narsani ta'kidlab bera oladigan ekspertlarimiz bor bugun mana studiyamizda. Bugun bu yerda Diniy qo'mitadan ham, Ichki ishlar vazirligidan ham va hamma joydan kelgan ekspertlarimiz bor. Xo'p, bu borada qanday fikr bildira olasizlar sizlar? Marhamat.
Hozirgi kunda shunaqangi prank turlari ko'payganki, bu insonning hayotiga ham ko'p ziyon yetkazyapti. 2016-yilda YouTube'da ko'p tarqalgan va juda ham ko'p tomoshabinlarni yiqqan pranklardan bittasi bu ko'rsatuv orqali ko'rishgan o'smirlar qana qilib fen bilan rozigrish qilishganini. Onasi kelganida fenni ichiga uli talk sepishgan ko'rsatuvdi. Talk bu pudra. Bolalar, o'smir bolalar onasini fenini ichiga un sepib qo'yishadi. Kelib fenni yoqqanda u un bo'lib yuziga otilishi kerak bo'ladi qoidasi bo'yicha. Lekin ko'rsatuvda ko'rsatgani bo'yicha, lekin bu un fenni qizig'idan yonib ketib, haligi onani chochi, keyin boshi butunlay yonib ketadi. Voy. Yana bitta juda ham fojiali narsa Koloradoda bo'lgan 2018-yil Rachel ismli qiz uyga kelganida qo'shnisi yuziga nimada dastirmol, ochki taqib oladi, uni qo'rqitadi. Haligi qiz qo'rqib ketganidan uydan qochib chiqib ketib, tezlikda kelayotgan mashinaning tagiga kirib ketadi. Bu narsa deviant xulq-atvor hisoblansa ham aslida psixik og'ishi yoki qanaqadir psixik kasalligini borligini bildirmaydi. Shunchaki bu prank uyushtirayotgan bolalarga e'tibor yetishmayotganligini bitta belgisi hisoblanadi. Aslida aytamiz, ko'p psixologlar bilishadi, bola shaxsiyati 3 yoshgacha shakllanib bo'ladi. Shu 3 yoshgacha bo'lgan muddatda ota-onasidan yoki ularni o'rnini bosuvchi inson tomonidan yetarlicha o'zini e'tiborini olmasa, tan olinganlik hissiga bo'lgan ehtiyoji qolmasa, bolada shunaqa har xil turli yo'llar bilan o'zini o'ziga e'tibor jalb qilish ehtiyoji kuchayib ketadi va bu narsa aynan shunaqa insonlarda ko'rinadi. Xo'sh, mana hozir ko'ryapmiz. Kop-katta yigit o'zi ruschasiga aytganda asoznana, o'zi bilib turib, qo'lidagi korobka bilan boshqalarni qo'rqityapti, xuddi ustiga uchib ketadigandek. Qizni cho'chiganini ko'rdik, qanaqa ozmuncha cho'chimayapti-da, yaxshigina qo'rqyapti. Qo'rqqanda odam qattiq qo'rquvdan saxr degan kasalan bo'lib qolishi mumkin, bu shakar kasalligi. Ichki ishlar vazirligida mana sizlarga murojaat qilmoqchimiz-da. Bunaqangi insonlarga qaysidir tomonlama bir jazo qo'llansa bo'ladimi bunaqa odamlarga? Yo'q, shunga o'xshagan yana qanaqadir kimga maza, kimga aza, kimga misollar ham bordir-a, shundan ham battar bu hali eng beozori. Balki sizlar bilarsizlar, sizlarda yana bordir bundan da battarroq. Endi bizda hozirgi paytda nimasakin, bu voy agar yoshlar tomonidan yoki voyaga yetmaganlar tomonidan sodir qilinishi ham mumkin-da, tushunasizmi? Bunda jazo choralari ham o'zgaradi. Agar voyaga yetmagan tomonidan shunday xatti-harakatlar qilinadigan bo'lsa, ya'ni jamoatda yurish-turish qoidalari qasdan mensimayapti bu. Va boshqa fuqarolarning tinchligini ham buzayotgan hisoblanadi-da. To есть buni qo'rqishi, xavf ostida qoldirish bo'lishi ham mumkin. Shunga nisbatan voyaga yetgan shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi bor. Ya'ni mayda bezorlik. Bunga asosan chora ko'riladi. Unga jarima. Qanday chora? Ma'muriy jazomi yoki ma'muriy jazomi? Ma'muriy tariqasida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasida belgilangan jazo chorasi bor. Voyaga yetmaganlar tomonidan ham asosiy bunga o'xshash yoki boshqa xatti-harakatlar sodir qilinayotganda ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 47-chi moddasi, ya'ni ularni o'ziga emas, ularni ota-onasiga, ya'ni ota-onasi tomonidan voyaga yetmagan farzandiga ta'lim tarbiya berishda ota-ona javob beradi. Ota-ona javob beradi. Bitta xabar eshitdim, voqea deganingiz esimga tushdi. Yosh bola, 12 ga to'lmagan bola, aynan Ichki ishlar vazirligi tezkor xod anaqaga bo'limiga telefon qilib yordam so'ragan. Uyimizga o'g'irlar keldi, kelinglar deb. Yordam yolg'on chaqiruv bo'lgan. U yolg'on chaqiruv asosida 3 marta ovora bo'lishgan ichki ishlar xodimlari shu bolani uyiga kelishgan va oxir oqibat ota-ona jarimaga tortildi. Bu aynan O'zbekistonda yaqinda bo'lgan voqea. Yana tomoshabinlarimizda kimda qanday fikr bor bilmayman, ko'p like berib bosishadi bu narsaga. Yana buni ko'rib like degani, ya'ni yoqdi degani, yoqdi bizga bu videoing deydi-da, demak shuni takror qilishga ham harakat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah mabad. Yuqorida o'sha qo'rqitish holatini ko'rdik. Masalan, o'sha odamdan qo'rqityapti, ali qizni qo'rqitdi yoki tramvayda qo'rquv holatlari sodir bo'ldi. Bir xillari kelib, sumkasini, ryukzagini yechib nimani ichiga otib qochib ketyapti. Qochib ketyapti yoki o'zini hushidan ketganga solib boshqalarni demak tahlikaga solyapti. Bu esa payg'ambar alayhisalomning hadislari bor. Bir sahob joyda sahoba ikromlar hazillashib xulab yotgan sahobani bir yuklarini yoki o'qdoni solingan bir o'ziga shaxsiy tegishli narsasini olib bekitib qo'yishadi. Uyg'onadida haligi narsasini qidirib topa olmaganda bular kulishadi.
Payg'ambar alayhissalom nima uchun kulyapsizlar deb so'rasalar, birodarimizni yo'q bir narsasini bekitib qo'ygan edik. Shunga endi bu xalq qo'rquvda qani qayerda qoldi ekin, kim o'g'irlab ketdi ekin degan uchun bir masxa kulyapmiz deyshganda, musulmon uchun musulmonni qo'rqitish halol emas degan. Ijtimoiy tarmoqlarda aynan yoshlarimiz o'zlariga minbar qilib olgan yoki o'zlarini kun davomida o'sha yerda ko'rsatmoqchi bo'layotgan endi bir ekran deymizmi, o'sha tarmoqlardagi yoshlarimiz g'arbdan kelayotgan vaboni his qilishmayapti. Bu kasallik endi hozir umumiy qilaman, like yig'ish yoki bo'lmasam taqlid qilish, kumerizm san'atkorlarga, g'arblik san'atkorlarga yoki bo'lmasam o'sha ommaviy madaniyatni, qo'shtirnoq ichidagi ommaviy madaniyatni taqlid qilgan holatda targ'ib etish. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki, sizlardan birlaringiz bir gunoh ishni ko'rsalar, uni qo'llari bilan qaytarsinlar. Qo'llari bilan qaytarishga kuchlari yetmasa, tillari bilan qaytarsinlar. Tillari bilan ham qaytara olmasa, ichlarida shu ishga norozi bo'lib sukut saqlasinlar. Bu o'sha insonning iymoni zaif ekanligidan darak dedilar. Endi bugungi kunda o'sha prankchilar, mana opamiz psixolog aytib o'tdilar, prankchilar deb, prankchilar o'zi asli kelib chiqishi yaponlarga borib taqilar ekan. Bir ma'lumotlarda ko'rib ko'zimiz tushib qoldi. Amerikada yaponlar o'sha prankni boshlaganlarida 2000-yillardan so'ng bu asosan insonlarni mazax qilish, insonlarni ustidan kulish, ma'lum bir idoralarga yoki tashkilotlarga telefon qilish orqali o'zlarini YouTube yoki Facebookda onlayn qilgan holatda bu ishlarni amalga oshirgan. Like yig'ish bu bizning aynan sharqona odobga, boyaga Jaloliddin Rumiy aytgandek, shamol sharqdan essa sabodur degani, saboni hammamiz bilamiz, odamga yoqimli bir shaboda. Bizning ota-bobolarimiz doimo musulmonlar, ayniqsa o'zbeklar har doim odob axloqi bilan, o'zining iymon e'tiqodi bilan mashhur bo'lgan. Afsuski, bozor iqtisodiyoti deb, tirikchilik deb, pul topaman deb ota-ona farzandni o'z holiga tashlab qo'ydik. Buni tan olishimiz kerak. O'sha ongi past, bitta kitob o'qimagan, hech narsani bilmagan, na o'qish eplagan bu odamdan chiqadi deb bu narsa. Juda ham o'qimishli, bilimli blogerlar ham hattoki mashhur odamlarni mazah qilib, ularni qaysidir gapini ana именно kesib olingan kontekstdan foydalanib, xalq orasida bir kulgiga yoki boshqa narsaga qo'yishga harakat qilishyapti. To'g'ri. To'g'ri. Ularni gaplarini aytsiz, oldingi postlarini yoki boshqalarini o'qisangiz juda ham aqlli odamlar, juda ham ko'p ma'lumot o'qishgan. Lekin ularni asosiy hayoti bu virtual hayot. Bu haqiqiy hayotda o'rnini topolmagan odamlar virtual hayotda faol bo'lishga harakat qilishadi. Psixologiya nuqtai nazaridan shunaqa fikrdasiz. Endi bo'lishi mumkin, to'g'ri. Yuqorida namoyish etilgan roliklardan o'sha bloger deymizmi, poyezd tagiga, teplovoz tagiga o'zini tashlagan shaxs o'sha yerda bir oycha muqaddam tayyorgarlik ko'rgan, tashlasa tan jarohati yetkazadimi yo'qmi, bir oy davomida o'rganib, taxminan 15-16 iyullarda o'sha harakatni amalga oshirgan. Bizda tezkor tadbirlar davomida 17 avgust kuni shaxsini aniqlab, uni darhol. Bu o'zimiz O'zbekistonda bo'lganmi bu voqea hozir? Ana o'sha misol deganimga endi eslarga tushdi. O'zimizni O'zbekistonda bo'yapti. Bu juda ham ayanchli hodisa, holat. Shaxsni aniqlab, unga darhol ma'muriy bayonnoma tuzilib, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini 183 moddasi qo'llanilib, Yunusobod tumani ma'muriy sudi tomonidan 5 sutkagacha ma'muriy qamoq tayinlandi. Buni yoshlarimizga aytib qolgan bo'lardik. Bu misol uchun 5 sutkagacha ma'muriy qamoqqa jazoga tortilyapti. I o'sha hudud bo'yicha profilaktik inspektori 1 yilgacha o'zini maxsus ro'yxatiga olib qo'yadi. Bu taraflari ham bor. O'shanga yoshlarimizdan iltimos qilardik, hurmatli ota-onalarimizdan iltimos qilardik. Yoshlarimizga e'tibor berilyapti, lekin juda ham yana ham ko'proq e'tibor berilishini, joylarda tadbirlar, yig'ilishlar, targ'ibot tashviqot ishlari olib borilishini xohlab iltimos qilgan bo'lardik. Juda ham o'rinli gap bo'ldi. Rahmat. Marhamat. Menda bitta gap bor edi. Hozir mana o'zingiz aytyapsiz, bir necha kun tayyorgarlik ko'rgan, undan keyin o'sha amaliyotni qilib ko'rgan deyapsiz. Mana ko'p kuzatamiz, poyezdni tagiga tashish yoki bo'lmasa boshqa narsa qilish
yoki masalan aniqroq gapiradigan bo'lsam, yurib kelayotgan mashinaning ustiga salto oshib, naryoqqa o'tib ketish. Bunaqa narsani ko'p ko'ramiz. Jeki Chan bo'lishi. To'g'rimi? Jeki Chan mana kinolarda ham ko'ramiz hattoki bunaqa narsani. Men hayron bo'layotganim, men o'ylashimcha u bolaga hech qanaqa chora ko'rilish kerak emas edi. Chunki mana o'zlari aytayapti, tayyorgarlik ko'rgan. Poyezdni tagiga tashlagan, o'lmasligini, o'zini hech narsa bo'lmasligini bilgan. U aslida ibrat bo'ldi deb chora beraman. Yo'q, mana shu chora beraman. Xo'sh. Bu aslida bir jasorat bu. Bola shu ishni qilgan bu jasorat bu bir. Ikkinchi, agar men mana bu ko'ryapman, ko'p ko'raman o'sha anaqalarda mashina ustidan sakrab o'tadi yoki boshqa narsa qiladi, birontasiga chora ko'rilganligini eshitmaganman. Agar chora ko'rilish kerak bo'lsa, birinchi o'rinda namuna bo'lish kerak bo'lsa, mana shu viloyatdagi hokimlar yoki boshqaga chora ko'rilish kerak. Nimaga? Butun O'zbekiston yaqinda bildi, ko'rdi ko'zi bilan. Hech qanaqa ogohlantirishsiz, kompensatsiya to'lamasdan uylarini buzib tashladi. Lekin birontasiga biz ko'rmadik, na 5 sutka qamalganini, yoki biron bir jiddiyroq chora ko'rilganini. Nimani anglatadi? Bu nima deydi? Hukumat o'zini a'zosi bo'lsa, indamay jim ketadi. Xalq ichidan kimdir ozgina xato qilsa, albatta unga qonun bor. Shuni demoqchi bo'lyaptimi? Bundoq bo'lyapti. Yaxshi, sizni kechirasiz, kechirasiz. Bu siz aytmoqchi bo'lgan mavzuga alohida boshqa mavzu qilish kerak, ko'rsatuv qilish kerak. Misol qilib keltirdim-da. Misol qilib ham, iltimos qilaman sizdan. Bu poyezd tagiga o'zini tashladi, keyin yana 10 ta bola qiladi, bu ishi bittasini bosib ketadi. Sizning farzandingiz bormi? Nimasi jasorat? Farzandingiz bormi? Yo'q. Uylanganmisiz? Albatta. Yo'q, hali. Qarang. Ota-ona bo'lgandan keyin bu narsani his qilasiz-da, o'zingizni bolangiz agar tayyorgarlik qilib, mashinaga jasorat qilsa, bo'lmasa bir jasorat ko'rsatib, samolyotda ham ochib yuborasiz eshikni unda samolyotda. Yo'q, qarang, bu bunaqa narsa o'zimiz o'zbek kinolarida ham bor bunaqa narsa. Yo'q, uni kaskadyorlar qiladi uni. Shuning uchun aytayapman, bu kishiga aytayapman, demak, bekorga qilmagan ekan, tayyorgarlik ko'rgan ekan-ku bu bola deyapman. Repetitsiya qilgan, tayyorgarlik qilgan. O'lib ketmasligini bilgan. Siyoga qilish uchun repetitsiya qilgan. Uni hamma ko'rsin zo'rligini. To'g'ri, yo'q, endi u repetitsiya qilib qancha tayyorgarlik qilgan bo'lsa ham, buni jasorat deb bo'lmaydi. Inson qaror qabul qilayotganda ongli ravishda o't bilan olovlashyapti, o'ynashyapti, o'ynashyaptimi yoki suvga kiryaptimi, buni bilish kerak odam. Yo'q, bu hech qanday men uchun jasorat emas. Men o'zim ko'rganman, men tanishlarim bor. Yoshlar men bilan teng, mendan 1-2 yosh farq qiladigan. Bolani ko'raman ko'cha qo'ydi. O'shu ko'pinchasini ota-onasi chetildi. E'tiborsiz. Pul bilan ta'minlab qo'ygan. Qizlar bilan, bolalar bilan birga yuradi, Instagramni kuzatadi. Ulardan parodiya qilib, ularga taqlid qilib, shu narsani videoni olishadi. Ularni podpisligini ko'paytirish uchun follower. Va uni orqasidan pul ishlamoqchi bo'lishadi, kak reklamni. Men tavsiya qilaman, Instagram, Telegram, xuddi shunday kanallarda kuzatuv nazoratini o'rnatish kerak. Sirozi o'sha hashtag deymiz masalan. Hashtaglarda kuzatib turib, aynan shu podpischiga yiqqan, mana shu videolarni olgan akkauntlarni muzlatib qo'yish kerak. Mana shunda shu narsalarni ozgina bo'lsa ham oldini olsak bo'ladi. Toshkent metropoliten nomidan gapirmoqchiman. Metropolitenda ham mana bu lavhada ko'rdik-ku tramvay. Xuddi shunaqa voqea sodir bo'ldi. Aksiga olib 3 ta yosh talaba taxminan 1-3 oycha oldin shu ishni amalga oshirgan. Tasavvur qilish yili mumkin. Metropolitenning ichida bunaqa voqea bo'ladigan bo'lsa nimaga olib kelishini. Ha. Nima voqea? Ko'chada emas, ochiq joyda. Ular ham xuddi shunaqa qilib, pis-pis qilib bir-birini tashlab yuborgan. Ular anu yangi yillarda yoqiladi-yu. Pirotexnika ketardi. O'sha narsani yoqib sumkaga tashlab ketishgan. Vagon. Qarang. Keyin ularni masalan bomba degan tuyg'uni paydo qildi. Gaplashib, boshqa qilib ularni ushlangandan keyin u biz mana shunaqa suratga tushib, blogga, anaqaga videoga qo'ymoqchi edik, obro'ni oshirmoqchi edik degan gap gapirdi. Endi bunga ishonish juda ham qiyin birinchidan. Qanaqa qilib bu? Ikkinchi masala bor. Endi bu hali to'g'risida hali ish ketyapti. Hozircha bir xillari kelib, vagonlarimizdan suratlarini chizib tashlashyapti. Shunaqa odamlar ham bor. Endi bu umuman yopiq joylarda mana shunaqa ish qilganlar ham bor. Bu narsa hali aniqlangancha keyin hamma masalani to'g'ri talqin qilishimiz mumkin bo'ladi. Ha, demak. Keyin men bu yosh yigit to'g'ri gapirdilar, balkim ularga jasoratdir. Siz o'sha mashinistni holatini tasavvur qilib ko'rasizmi hech? Mana bular aytdilar-yu. Ko'zoynak kiyib bitta qiz qanaqa ahvolda yugurib mashinaning tagiga tushib qoldi. Tasavvur qiling. Qo'rqqanida. Shu mashinist platformada ketyapti, ko'rinib turibdi-yu, vokzalda bo'lsa kerak edi. Ha. Qanaqa ahvolda bu? Oldida qanaqa mashinani olib ketyapti. Bo'lmaydi unaqa ish. Ehtiyot bo'lish kerak bunaqa narsalarda. O'zingizni ham hurmat qilish kerak, boshqani ham.
huquq va erkinliklardan bu foydalanish boshqalarni huquq va erkinliklariga nisbatan zarar yetkazishni anglatmaydi. Zarar yetkazish mumkinligini anglatmaydi. Mana u aytaylik, buni jasorat bor, u o'zini ishi, uni huquqi, ozod shaxs u borib bemalol o'zini o'sha tayyorgarlik ko'rib, foizda tagiga tashlashi mumkin deb biz unga qaray olmaymiz. Bunda davlat va jamiyatni boshqalar manfaatlariga zarar yetkazilishi mumkin. O'sha holatdan mashinist holatini aytayaptilar. O'sha. Unga nisbatan javobgarlik holati kelib chiqishi mumkin bu holatda. Mana shu taraflarini ham albatta hisobga olgan holda ish yuritish talab qilinadi. Ya'ni hamma narsani o'zini chek-chegarasi bor. Bitta narsa bor, bu yerda hozir yoshlar ko'p qarshi bo'lishi mumkin. Beziyon hazil, oddiygina hazil, nimaga vohma qilasizlar? Shunga shuncha gapman. Bu jasorat ko'rsatadi va hozir bu narsani bitta yomon tomoni bor. Hozir hattoki ko'rsatuvlar ham chiqyapti bu narsa to'g'risida. Nomini aytmayman. Ko'p shu ko'rsatuvlarga qarshiman. Birinchidan insonning shaxsiyatiga tegish bor bu yerda. Ikkinchisi shunaqa narsa borki, odamni o'zimizning tilda aytganda didasi qotadi. Katta odam yiqilib tushdi, unga yordam berib oldiga kelsangiz, bu hazil bo'lib chiqsa. Yoki bola anaqa kolyaskada yugurib ketyapti, mashinaga tegiga kirib ketdi dedi, borib qutqaraman desangiz, bu hazil bo'lib chiqsa. Oxiri keyin bu odamlar bu narsaga befarq bo'lishi boshlaydi. Atrofida uyi yonib ketadimi, portlab ketadimi, hammasiga anu loqaytlikni shakllantiradigan eng birinchi narsa shu bo'ladi. G'arbni haligi odam o'zi sezmagan holatda 40 yil, 50 yilda effekt beradigan g'oyalari bo'ladi-da, shunaqangi g'oyalardan biri deb o'ylayman mana bu narsani. Inson shaxmat bo'yicha grossmeister bo'lyapti, yosh bolalar jahon chempioni bo'lyapti. Butun dunyoga mashhur qahramonlik ko'rsatsin. Yoki bo'lmasa karate bo'yicha yoki boshqa musobaqa bo'yicha yutib chiqsin, pожалуйста. Kitobxonlik musobaqasida Spark yutyapti bolalar. Mana shu tomonlama ko'rsatsin o'sha o'zini qaror qabul qilishini. Bizda bitta inson qoldilar. Favqulodda vaziyatlar vazirligidan kelgan mehmonimiz bor, ya'ni MCSdan. Marhamat. Favqulodda vaziyat o'z nomi bilan favqulodda. Favqulodda bo'lganligi sababli biror bir o'sha insoniyatga, o'sha yerdagi atrof tabiiy muhitga katta zarar yetadi. Bu favqulodda bo'lganligi sabab. Lekin bila turib mana shu narsa favqulodiyatga olib kelishini bila turib qilayotgan ish hazil. Hazil ortidan zil ketgan holatlar juda ham ko'p. Shu. Bunga misollarni bir qancha keltirishimiz mumkin. Mana keling, o'sha boshqa xorijiy mamlakatlarni tajribasidan ko'rishimiz mumkin. Demak, o'sha harakatlanib ketayotgan o'sha texnik transport vositalarining ustiga chiqib, o'sha poyezdning ustiga chiqib o'zi suratga tushishi, poyezdning ustida qilgan harakatlari, o'sha amalni bajargan insonni yonib ketgan holat ham bo'ldi. Yoki keling, o'sha biz bu yerda ma'muriy jazo ko'rildi deyildi, qaysiki o'sha Samarqand viloyatidagi tramvay bilan bo'lgan voqeada. Agarda bu joyda inson halok bo'lganda nima bo'lardi? Qaysiki tramvay vositasi ichidan kim javob beradi bunga? Harakatda bu yerda transport vositasidan yugurib tushayotgan paytda yo'lda transport harakatlanib kelyapti. Inson hayotiga xavf soladi. Mir Alisher Navoiyni aytgan gaplari esimga tushadi-da, haligi odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidin g'ami. Xalqni g'ami bilan yashamagan insonni inson hisoblama deyilyapti, menimcha ma'nosi bo'yicha, to'g'rimi? Shundoq ekan, odamlarga menimcha faqat foydasi tegadigan, faqat yaxshiligi tegadigan narsalarni o'rnak qilaylik. Ota-onalar, iltimos qilamiz. Farzandlaringizni har bir xatti-harakatlariga bee'tibor bermang, doimo nazoratda tuting farzandlarimizni, chunki ular bizning kelajagimiz. Albatta. Hozir har bir ota-onadan bolangiz uchun joningizni berasizmi deb so'rasak, beradi-ku. Nega shunga vaqtini ajratmaydi? Nega o'sha bolasi bilan ko'proq shug'ullanmaydi? Mana shu nimadan? Mana psixologlar aytdilar. Bu e'tiborsizlikdan ota-ona kamroq mehr ko'rmagan bolalar o'rtoqlarining oldida o'zini ko'rsatgisi keladi. Men zo'rman degisi keladi. Zo'rman nima? Bilim yo'q bo'lsa, o'qimagan bo'lsa yoki boshqa ish bilan mana shunaqa bema'ni narsa orqali o'zini ko'rsatmoqchi bo'ladi va oqibatda kimnidir zarar, kimnidir o'sha fojiaga olib keladi shu narsalar. Iltimos, azizlarim, bolalarimizga ko'proq e'tibor beraylik. Hammangizga rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Omon bo'ling.